Jamila, Kamila, tur! Shpirchilar keldi, uyga ovqat qilish kerak. Indamasang обед gacha uxlaydi. Usta keldi, sharmandalar, tur! Kim uchun qilyapman shu uyda, a? E, uf, gaz yo'q-ku, ona. Ha, o'choqda qil. Eksponatga olib keldimi buni muzeyga? Voy, tezroq, kavlar kuyib ketadi. Tezroq yoq uni, onam ko'rib qoladi o'zi. Yoqyapman-ku. Yo'q, ustini mana yoqyapti. Ey, yashanglar. Xola, bugunga bir yaxshiroq ovqat qilib berasizlarmi? Kecha makaron qilib berdinglar, uncha ketmadi-da. Ha, mayli. Hay, Jamila, Kamila, tez sabzarchi osh qilamiz. Osh ketami? Yo'q, qozon kabob. E, qozon kabobmi? Uf, shu uyda tug'ilganimdan beri qurilish. Ey. Oh, tur, bo'lmasa kalish uchadi. Kamila, pomidor olib kel, mana u kuyib ketadi hozir. Buloqa, kuyib ketdim o'zim ham quyoshda. Usta bo'lmaydi. Ey, o'tirmalaring, tur. Ana romchilar ham keldi. Tez ovqat qil. Jamila, mana o'tin yoqolmayapman. Yoqolmasang inangki. Hey, Jamila, Kamila, turasanmi, yo'qmi? Kamila, spor o'ynasam hozir tuxum ter deydilar. Bir, ikki, uch. Mayakni ter. Ustalarga завтрак qilib beraylik. Aytdim-ku. A, shu kim uchun qilyapman shuni? Senlar uchun qilaman shu uyda. E, quyosh. Shu bir kun chiqmay tursang bo'lmaydimi? Chiqmasa bo'lmaydi-ku, kechqurun ishlasam ular ishlamaydi-ku. Nima deyapsan? Tiling quyashirib ketdimi? Ana. Ona, darvozamiz uncha chiroyli. Ha, e, aytgancha shu darvozachilarga ovqat qil, tur, kir. Bo'l. E, jonga tegdi, ona. Ey, o'chir ovozingni. Kim uchun qilyapman mana shu ishlarni, a? Kim uchun qilyapman shu uylarni? Kim? E, ha, qizlar, santexnikachini olib kelib qo'yganman. Ovqatlaring pishdimi? Uyingizni ko'rib chiqdim, chiroyli chiqibdi. Ha, rahmat. Ha, endi santexnika jihozlarini hammasini noldan boshlab olishingiz kerak ekanda. E, qayerdan olaman? Albatta, Siroj Premiumdanda. Mahallani boshidagi Siroj alkashdanmi? Yo'q, qanaqa bu alkash, tanimayman. O'rikzordagi Ubay binosi bor-ku, tagida Siroj Premium. Va o'shani ichida noldan boshlab hammasi bor. Shu котёл deysizmi, unitaz deysizmi, chashagan deysizmi, раковина, hamma hammasi. Qidirganingizni topasiz. Ha, ikkinchi filialni manzili Do'rmon chorrahasi, Eka bozori yonidagi haligi Lokomotiv parkini to'g'risida. Katta-katta qurilish obyektlarini qilayotganlar bor, ular ham buyurtma beryapti. Donalab olsangiz ham o'sha arzon narx, оптом olsangiz ham arzon narx. Hammaga man shuni предлагать qilyapman. Voy, gapiraverib qorningiz ham och qolib ketgandir, a? Bitta ovqat yeb oling, keling, uka. Ana. Ey, bu mani xonam, kirmaguncha. Mani xonam. Ey, qoch, meni xonam. Ha, ikkalangga ham xona yo'q. Qudalarga va'da berib qo'ydim. Kelasi oy to'y. Ha. Nima bo'ldi? Ering urdimi? Yo'q. Qaynonang urishdimi? Yo'q. Nima bo'ldi? Bizani alohida uchastkaga chiqarib yubormoqchi. Voy, nima bo'pti debman, yaxshi-ku. Nimasi yaxshi, uchastka olib bitmagan ekan. Bolalaringga to'y qilguncha qilib olasizlar, nima bo'pti? Yana usta boqamanmi?